Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Qo'qon стоянка kiyim bozoridamiz. Mana bu safargisi ozgina boshqacha bo'ladi. Ko'rasizlar narxlarini, arzonligini. Mana ko'ringlar. Videoni ko'p cho'zmadim. Ha, narxlarini shata-shata aytib ketaveraman. Bular 120, 180 ming so'mdan. Adashib ketdim o'zi. 80 ming so'mdan. Mana tepa past. Размер lari 50 dan 56 gacha, 48 dan 52 gacha bo'ladi. Mana shu ko'rsatayotgan 48 dan 54 gacha bo'ladi размер lar. Xalatlar tepa past 80 ming so'mdan. Mana shu yerdan boshlab oxirigacha 120 ming so'mdan. 50 dan 54 gacha размер bular. Mana ko'ringlar, kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Tepa past 120 ming so'mdan mashgacha. Mana kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqsalaring, shu narxlarda olib sizlarga chiqarib yuboradilar. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor mana. Расцветка lari bor har xil. Bu pachkalari. Bu aytgan narxlarimiz faqat pachka. Pachkaga olasizlar faqat shu narxda. Qo'qon стоянка kiyim bozori, оптом joy.